Allohga taqvo qil. Bilginki, qiyomat kuni tarozulari og'ir bo'lganlarning tarozulari og'ir bo'lishi ularning haqqa ergashganliklaridandir. Ertaga haqdan boshqa narsa qo'yilmaydigan tarozuda haq og'ir kelishi haqdir. Jannat ahlini eslasang, ularga yeta olmayman deb ayt. Do'zax ahlini eslasang, ulardan bo'lmaslikni orzu qilaman deb ayt. Mo'min ham rag'bat qilib, ham qo'rqib turishi lozim. Allohga ta'ma qilma. Alloh rahmatidan ham noumid bo'lma. Musulmonlarga rahmdil bo'l. Ularga adolat bilan hukm chiqar, hatto zararingizga bo'lsa ham. Allohdan duo qilib so'rayman. Senga katta fath ato etsin, yaxshiliklar bersin. Agar vafot etsam, odamlarni kech bo'lmasdan Musannaning qo'shiniga qo'shilishga da'vat qil. Agar tunda o'lsam, odamlar tong otmasdan Musannaning qo'shiniga qo'shilsin. Agar Shom qo'mondonlari ustidan g'alaba qozonilsa, Xolidni jangchilari bilan Iroqqa qaytar. Ular o'sha yerning odamlari, u yerda qolishsin. Ular shijoatli, jasur jangchilar.